Assalomu alaykum do'stlar. Mana o'sha hali soy oqib keladigan joyga pashti ko'tarildi mana. Mana bu tomondan mana qaranglar. Mana. Mana shu yerdan aylanib mana hozir mashina chiqyapti mana. Hozir qaranglarda. Hop ettalana. Hozir ko'rasizlar. Ko'rsataman. Ana mashina chiqqan joydan. Короче, men o'sha yerdan mana shunaqasiga chiqib mana bunaqasiga mana mashinani oldidan mana bunaqasiga o'sha qarab ketaman. Ko'rasizlarmi, soy oqyapti. Hozir yana tepadan oqadi. O'sha tepaga chiqaman, keyin necha kilometr bilmayman, lekin o'sha yerda tunnel bor. Qaranglar. Mana hozir mashinani tushishini ko'ringlar mana. Bu yengil mashinalar ishlasa emas. KAMAZlar dod deboryapti bechoralar. Voy. Mana qaranglar. Ketishini qaranglar hozir o'tdi. Ana qaranglar. Endi shunaqasi kerak. Endi o'ylanglarda shu yengil mashina shunaqa ketyapti. Ana gurzovoy yuki bor. Asosan Dushanbe bilan Xo'jandni bog'laydigan yo'l mana shu ekan. Endi o'ylanglarda yuk bilan vobshe oson emasdi, qaranglar. Gurzovoylar dod devor. Otasiga rahmat o'shalik haydaydiganlar. Hozir ishlasa emas, qishdi kunida umuman qiyin. Shuncha men sizlarga shuni bo'lishmoqchiman. Mana tog'ni qaranglar, kattaligini, balandligini. Qoyil. Sog' bo'linglar. Mana hozir ko'ramiz mana shu KAMAZni. Buni yuki yo'q, qaranglar. Yuki yo'q, lekin ketishini ko'rasizlar, mana. Mana qarab turinglar, mana burilishi qarab turinglar. Qaranglar. Haqiqatdan apasini qaranglar, qirg'oqqa chiqib ketyapti, turpoqqa qarab. Mana ko'rdinglar, chang ketib yubordi. Iloji yo'q. Ana bilan qaranglar, voy, qishda qanday bo'ladi bu? Mayli, hozir ishlasa emas. Ana bilan qaranglar, mana. Va nihoyatda qiyin. Qaranglar. Mana hozir poворотni ko'rasizlar. Ana burilishni qarang. Tormozlar sasib ketyapti bechoralarni. Kolotkalari. Qaranglar. Hozir aytdi yana borim pastda. Yana 2tami 3ta bor edi. 3tani qaranglar ketishini. Buni yuki yo'q ekan, yuki bor dod deboryapti. Endi sog' bo'linglar. Endi mana shu qarab ketaman, xudo xolasa. Sog' bo'linglar.